Yaqinlarim bunaqasi bo'lmagan. Narxlar tushyapti desam ishonmaysizlar. 6 sotik 8 xonalar joyi, 3 ta sanuzel xonalari bor ekan. Qarayli to'g'rida bog'cha, maktab, bu yoqda korzinka. Shundoq o'ngga yursanglar, Sergeli, Erkin Post yaqin priyami egalaridan yangi eshik-romla qo'yib qo'yishgan o'zligi akfachi ekan. Mana egalarining nomeri. Priyami egalaridan 3 ta oila joylashib olsanglar bo'ladi. Yer hisobida pashlik berib yuborishyapti. Qaranglar. 8 xona. Bu yoqda 2 ta xona yevro remont qilib qo'yishgan yotoqxonalar bilan kiring. Bir qadam chiqing. Qaytyapti. Kirishi shart emas edi o'zi. Yaqinlarim ichkarida 2 ta xona yevro remontlari bilan 3 ta xona, ichkarida 2 ta yotoqxona, oldida katta mehmonxonasi bilan kelish kerak, gaplash kerak. Yo'g'rida 2 ta yotoqxona bilan mehmonxonasi bor ekan. Bu yoqda oshxona mana remontlarni boshlab qo'yishibdi. Bu yoqda ham kelish kerak, gaplash kerak. Toshkent viloyati Zangeta tumani, shunda Sug'diyona ko'chasida. Eski Dorardel deyilgan bu yerda korzinka oldidan kirib kelasizlar. Palovoy, trubovoy har xil ataplenlardan qilib qo'yganlar chet eldan olib kelib. Bu yoqda keldi-ketdini kutib oladigan bu yoqda ham bitta xonamiz bor ekan. Mana bu kacheylarni bonusiga podarka ham qo'yar ekanlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kelib savdolashinglar. Bundoq kelinglar-da, savdolashib takliflarni beringlar. Ancha arzonga berib yuboraman. Kesin birov menimcha beraman desin, berib yuboraman deyaptilar. Aytinglar, nimadan xijolat bo'lasizlar? Tepada bizlarning nomerlar. Mabodo uy joyi sotmoqchi bo'lsanglar, unga bunga berib zerikkan bo'lsanglar, unga yalinib tepada bizlarning nomer. Uy joy yoqqan bo'lsa, pastda egasining nomeri o'sha 51 52 nomerga aloqaga chiqinglar. Sog' bo'linglar, olib qo'yadigan joyi, pulini kelishinglar-da olib qo'yinglar. Uy joyli bo'lib qolinglar. Uy joy muborak bo'lsin sizga. Ketdik.